Assalomu alaykum. Hayitga yaqinlaringlarga hadya oldinglarmi? Man sizlarga sumkalarimni обзор qilib beraman. Скидка narxida hayitga yaqinlaringlarni xursand qilishinglar uchun mana shu sumkamizni 130 mingdan qilib beraman. Ko'ryapsizlar, qanaqa shirin, необычный sumkamiz. 130 ming so'm. Undan tashqari mana bunaqa chiroyli sumkalarimiz bor, ko'ryapsizlarmi? Buni oyoqchalari bor, ichlari rosa keng, mana ichiga telefon, bemalol narsalar sig'adi. Hattoki amallab daftar sig'dirsanglar ham bo'ladi. Mana shu sumkamiz, bu ham hayitga yaqinlaringlarga скидка narxida, mana ko'rib turganinglardek, 160 ming so'm qilib beraman. Undan tashqari mana bunaqa необычный yurakchali sumkamiz bor. Bunaqasi hech kimda yo'q. Mana ko'rib turganinglardek, buni video darsligini bepuliga o'rgatganman. Mana shu sumkamizni 150 ming so'm, hayitga yaqinlaringlarga hadyaga olsanglar, mana ko'ryapsizlar, необычный, hech kimda yo'q. Buni скидка da 150 ming so'm qilib beraman. Undan tashqari mana qaranglar, kelinlarimizga mos qanaqa chiroyli yaltirab turadigan необычный rangdagi sumkamiz bor. Mana ichlari rosa keng, bemalol narsalar solsanglar bo'ladi. Undan tashqari bu sumkamizni bolachasi bor, mana plastik karta soladigan кармашка miz bor. Mana ichlari keng, mana bu kelinlarimizni sarpasini judayam ochadi, rangi ham hamma kiyimlarga tushib ketadi. Mana bu sumkamiz ham hayitga скидка narxida 150 ming so'mga qo'yganman. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari mana bunaqa необычный akrilli sumkalarimiz bor. Ko'ryapsizlarmi yon qismlarini? Mana solgan narsanglar bemalol ko'rinib turadi buni ichida. Bu sumkamizni ham hayitga скидка ga qo'yganman. Mana 120 ming so'mdan olsanglar bo'ladi. Необычный sovg'a. Agar xohlasanglar, ichiga qopchasini ham tikib beraman. Bu ham скидка da 120 ming so'm. Undan tashqari kichkina bolajonlarimiz uchun mana необычный sumkamiz bor. Ko'ryapsizlarmi? Qanaqa shirin, shunaqa chiroyli yaltirab chiqqan. Mana bu sumkamiz ham hayitga скидка ga qo'yilgan, 70 ming so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Va yana kichkina farzandlarimiz uchun mana shunaqa turli sumkalarimiz bor. Qaranglar, qanaqa chiroyli turli sumkalarimiz. Ichi ochiladi, ichiga narsalar solib, bemalol tutib yurishsa bo'ladi. Bu ham hayitga скидка ga 70 ming so'mga qo'yilgan. Undan tashqari mana bunaqa необычный sumkalarimiz bor. Kichkina qizaloqlarimiz uchun ikkita cheti akrilli, mana ko'rib turibsizlar. Bu sumkamiz ham hayitga скидка ga 50 ming so'mga qo'yilgan. Mana 50 ming so'mga olib, jajji farishtalarimizni xursand qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari fermoar sumkamiz bor. Mana katta размер da, ichiga bemalol telefonlar sig'adi. Bu sumkamiz ham hayitga скидка ga 150 ming so'mga qo'yilgan. Kattaligi ham, kichikligi ham birdek kerak bo'ladigan narsamiz bu naushnik soladigan. Mana ichlari keng. Bunga naushniklarni аккуратный qilib solib qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu naushnik soladiganlarimiz ham скидка da 40 ming so'm. Mana bantlari ham uzun, 40 ming so'mga скидка da olsanglar bo'ladi. Mana o'zini брошка lari bor va magnitlari bor. Og'zi ochilib yopiladi. Bu ham скидка da 40 ming so'mga qo'yildi. Undan tashqari mana bunaqa chiroyli galstuklarimiz bor. Mana qaranglar. Rosa нежный, chiroyli. Bu ham скидка ga qo'yilgan. Mana orqalari ham аккуратный qilingan, tepalari ham mana bo'yninglarga moslab katta kichik qilsanglar bo'ladi. Mana bu galstukimiz ham hayitga скидка ga 50 ming so'mga qo'yildi. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi buni. Undan tashqari qaranglar, необычный yurakchali, mana ichlari keng, plastik karta, pulli, pomadalarni solsanglar bo'ladi. Mana bu qo'lga taqiladigan, bemalol qo'lga taqib ko'chalarda yursanglar bo'ladi. Mana hamma o'ziga moslab taqib oladi va orqasi ham hamma o'zini qo'liga moslab katta kichik qilsa bo'ladi va olib tashlab qo'lidigini qo'liga braslet qilib taqib olsa ham bo'ladi. Bu ham скидка narxida 50 ming so'mga qo'yilgan. Hayitga juda необычный hadya bo'ladi. Buni ham xarid qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari yana arzonroq plastik karta soladigan кармашка larimiz bor. Qaranglar, chiroyli. Bularni 20 ming so'mdan qo'yganman. Hayitga yaqinlaringlarga olib, hadya qilsanglar bo'ladi. Ikki xil rangi bor. Undan tashqari mana bunaqa turligi bor. Ko'rib turganingizdek, bu ham 20 ming so'mdan va undan tashqari mana bunaqa ranglari bor. Bular 20 ming so'mdan bitta-bitta olib yaqinlaringlarga hadya qilsanglar bo'ladi. Mana bu yurakchali sumkamizni qaranglar yaltirashini. Bu ham jajji farishtalarimiz uchun judayam ajoyib hadya bo'ladi. Bu ham скидка da 70 ming so'mdan. O'zimiz uchun, farzandlarimiz uchun chiroyli mana shunaqa organizatorim bor. Buni 40 ming so'mdan qo'yganman. Xohlasanglar, mana ichlari keng, xohlasanglar, ichiga кисточка набор inglarni solsanglar bo'ladi, xohlasanglar, qalam, farzandlaringlarga organizer qilib bersanglar bo'ladi. Bu ham hayitga скидка ga 40 ming so'mdan qo'yilgan.